G'amgin bo'lmang va Allohning rahmatidan umidsizlanmang. Ey o'g'illarim, boringlarda Yusuf va uning ukasini izlanglar va Allohning rahmatidan umidsiz bo'lmanglar. Zero Allohning rahmatidan faqat kofirlar qavmigina umidsiz bo'ladilar. Har qachon o'sha payg'ambarlar umidsizlanib, bizlar yolg'onchi bo'ldik deb gumon qila boshlaganlarida ularga bizning nusratimiz, yordamimiz kelib, biz xohlagan kishilarga najot berilar edi. Ammo jinoyatchilar qavmidan bizning azobimiz qaytarilmas. Bas, biz uning duosini ijobat qildik va uni g'amdan qutqardik. Biz mu'minlarga mana shunday najot berurmiz. Va sizlar Alloh haqida turli gumonlar qila boshlagan edingiz. Ana o'sha joyda mu'minlar imtihon qilindilar va dahshat va xavf-xatardan qattiq larzaga tushdilar. G'amgin bo'lmang. Sizga azor bergan, yomonlik qilganlarni kechiring. Odamlarga dushmanona qaraydigan, ulardan qasos va o'ch olish o'tida yonib yuradiganlar qiyin ahvolda qoladilar. Ular g'azab o'tida yonar ekanlar, jismu jonlari qovuriladi. Yuraklari o'rtanadi, asablari qaqshaydi. Rohat farog'atdan ayriladilar. Demak, ular shak shubhasiz ziyon ko'rguvchidirlar. Albatta, buning davosi bor. Alloh taolo aytadi: "Ular mazkur taqvodorlar farovonlik va tanglik kunlarida ham xayr sadaqa qiladigan, g'azablarini yutadigan, odamlarni xato va kamchiliklarini af etadiganlardir. Alloh ezgulik qiluvchilarni sevar. Kechirimni qabul qilib oling, yaxshilikka buyuring. Jahillardan esa yuz o'giring. Siz yomonlikni go'zalroq muomala bilan daf qiling. Shunda birdan siz bilan o'rtalaringizda adovat bo'lgan kimsa qaynoq, qalin do'stlik bo'lib qolar.